chempionimiz, bizani bayrog'imizni ko'targan Bahodir Jalolov o'shalik balet qilamiz. Ularni ham anaqa qildilar, shu Dinamo o'rtasidan mashina olibdilar. Ishonchli deb bor deydi. Mashinani bergandagi bemalol dam olsa bo'ladi-yu deymanda. Shu bilan rahbariga kiramiz, rahbari bizani kirgizmadi oldiga. Eshiklarni qutlab qo'ydi. Xitoylik faqat Nargizani taniydigan bo'lsa, erlari nima sababdan Xitoyga chiqadi? Endi bilmadim, agar chesta ayol sifatida agar o'zini nima qilsa, hurmat qilsa, bolalarini hurmat qilsa, kelajagini chiqarib berish kerak. Agar yo'q, hammasidan kechdim desa, endi u ona deb uni ayta olmayman. Oraliq sudda birinchisida pulini kam to'lagandan 4% deb shunaqa degan unaqa bilan yutqizdik. Apellyatsiya berdim, Toshkent shahrida 3 ta sud bo'ldi. 4-sudda ma'siz ular ham ishni yopib qo'yishdi. Buni bir dona emas-da, bu bir nechta odamni misol uchun aldab pulini olishyapti, birovlarning pulini o'zlashtirishyapti. Men agar imkoniyat bo'lsa, qonun doirasida ko'proq srok berishligini men so'rab qolardim. Bilmadim, buncha pulni yutib yana nima qilib bermay borib o'tirishni o'ziga ep ko'rmasa kerak deb o'ylayman. Bitta odamni o'sha aybdor qilib qoldirishyapti. O'zi aslida o'tda emas, bu yerda bir guruh bor. Menda savol tug'iladi. Nimaga ularni pulni bermasdan turib bizdan pul olingan? Bizani hamma o'sha jabrlanuvchilar pulini bittadan faqat beryapti. Qanaqa ona u? Bolasini birovga tashlab o'zi borib o'tiradi. Hozir bir odam bo'yniga otdi, boshqa ishtirokchilar chetda turibdi. Meni chiqarsalaringiz, men beraman. Keyin qo'ldagi qushchani qo'yib yuborsangiz tuta olasizmi keyin? Sklatida bular ijara olib o'tirib, o'tdi odamlarning ishonchiga kirgan. Bularni chiqarsang ham pul ola olmaymiz. Qamatsa ham ola olmaymiz. 30 aprel kuni Mirobod tuman sudida Dinam Motors MCHga oid jinoyat ishi bo'yicha navbatdagi sud majlisi bo'lib o'tdi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, kompaniya fuqarolarga Xitoydan elektromobil olib kelishni va'da qilgan, ammo majburiyatlar uzoq vaqt davomida bajarilmagan. Ish doirasida 80 nafardan ortiq fuqaro jabrlanuvchi sifatida e'tirof etilgan holat yuzasidan bir qator shaxslarga nisbatan firibgarlik ayblovi qo'yilgan. Ayblanuvchilar orasida sobiq deputat Nargiz Saidnazarxonova hamda Adolat sotsial-demokratik partiyasi markaziy apparatining sobiq boshqarma boshlig'i Fazliddin Ziyayev ham bor. Sud jarayonida Saidnazarxonovaning advokati Bobur Muqaddamov keskin bayonot berdi. Uning ta'kidlashicha, yetkazilgan zararni qoplashi kerak bo'lgan asosiy shaxs aynan Saidnazarxonova hisoblanadi. Agar pulni tagi O'zbekistonda bo'lganda, biz allaqachon zararni qoplagan holda Saidnazarxonovani chiqarib olgan bo'lar edik, deya ta'kidladi. Nima uchun ko'rsatma bermayapti? Haqiqatan ham o'zining gaplarida jon borki, shunaqa vaziyatga duch kelib turibmiz. Men kafillik demadim. Agar 72 qo'llanilib, shartli ravishda sud zalidan ozod qilinsa degan. Bu degani aytaylik, agar aybdor deb topiladigan bo'lsa, shu 168-modda 4-qismi avval ko'rsatilgan jazo belgilanadi va u ozodlikdan mahrum etish tarzida bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, endi men uni muddat haqida bila olmayman. 5 yildir, 6 yildir, 7 yildir. Agar shunaqa muddat qo'llaniladigan bo'lsa va aytilsa, jazo shartli deb hisoblansin deyiladigan bo'lsa, u sud zalidan ozod qilinadi. Ma'lum bir vaqt beriladi. 6 oydan shu sudya o'zi Qaror chiqarishga. Sudya o'zi lozim deb bilgan muddatgacha. Agar o'sha muddatda to'lanmaydigan bo'lsa, tasavvur qiling, inson psixologiyasidan kelib chiqdi. Chiqqanidan keyin toza havoni ko'rdi, yana qaytib o'zini hayotda hamma anaqalarni afzallik tarafini ko'rdi, bolalarni ko'rdi, quchoqladi. Shundan keyin nima bo'lis, kim rozi bo'ladi? Yana shuncha anaqadan keyin shuncha qiyinchiliklarni ortib ko'rib, endigina anaqa bo'lib imkon berilgan paytda yana qaytib kirib ketish hech kim xohlamaydi. O'shaning uchun men shundan kelib chiqib aytaman, inson bor harakatini, bor imkoniyatini ishga soladi, hammani rozi-rizochilik qilish uchun. Qolgan 30% masalasida keladigan bo'lsak, hozir bor pullar, Xitoylikda bor pullar va majburiyatlar nisbatida oladigan bo'lsa 70%ni qamrab oladi deb aytyapmiz. Qolgan 30% bo'lsa mijozga keladi-ku. Mijozga keladigan bo'lsa, o'tgan gal Li avtomobil misoliga yetadi. Uni o'zining tan narxi bor, necha pulgadir keladigan.
ustiga qo'yilgan summasi masalan 7 ta mashina sotiladigan bo'lsa 8-inchisiga уже tayyor pul bo'ladi. O'shani hisobidan sekin-sekin berib boriladi. Bitta narsada mana nimani sudlanuvchini advokati. Man ostidagi shaxs bu sudlanuvchi. Ustidan sud olib borilayotgan, sud tergovi olib borilayotgan shaxs. Lekin shunda ham bor advokatlik etikasiga amal qilgan holda na jabrlanuvchilarni, advokatlarni qanaqadir yo'ldan adashtirib, noto'g'ri gaplar gapirib, hech unaqa narsa qilayotganim yo'q. O'zingiz ham bu narsani sezgandirsiz. Lekin mana sud majlisida bugun ko'rdingiz. Men bilmadim. U hamkasbimning ismini ham, otini ham, anaqasini ham aytib o'tirmayman. Bu ikkita sabab bo'lishi mumkin. Yoki bilimsiz, uquvsizligidan shunaqa deb chalg'itgan jabrlanuvchilar. Agar sizlar imkon beradigan bo'lsa, imkon bergan vaqtingizda ana jazodan chegirib tashlamayapti. Yoki ataylab qilgan jabrlanuvchilarni anaqa qilish uchun jabrlanuvchilarni shu imkon berilishiga qarshi bo'lganligi uchun. Bitta narsani to'g'ri tushuninglar, jabrlanuvchilar 85 ta, ularning ichida hammasi ham pulga muhtoj emas. Ayrimlari pulimdan voz kechdim, kerak bo'lsa jazosini olsin deb prinsip qilib turgan anaqalari ham bordi. Har bitta guruhda o'zini liderlari bo'ladi. Balkim o'shalarning fikrini olgan holda boshqa jabrlanuvchilarga imkon beraman degan gapni aytish qiyin bo'layotgandir. Lekin bitta narsani to'g'ri tushunishsin. Agar imkon berilmaydigan bo'lsa, inson ozodlikdan mahrum etish muassasalariga ravona bo'lganidan keyin borib, birortasi o'sha 15 tadan birortasi qolganligiga kelib, ana biz ularni qamatdik, davaychi, men sizlarni pulinglarni beraman deb yurmaydi. Yagona pulni berishi mumkin bo'lgan odam bu Saidnazarxonova Nargiz. Boshqalar uni o'rnida to'lab ana qiladigan odam yo'q. Ko'p so'rashyapti, kafil kim, boshqasi kim. Agar shuncha payt davomida qanchadan beri o'tiribdi, kimdir yordam bermoqchi bo'lganida yoki pulni tegi O'zbekistonda bo'lganida biz allaqachon chiqarib olgan bo'lardik, hammaga zararni qoplagan holda. Yagona sharti shu. Necha marta men masalan bitta gapirib, keyin ikkinchi gal o'zingga mos keladigan boshqa gapni gapirayotganim yo'q. Sezayotgan bo'lsangiz, sudda boshdan beri shu gapni gapirib kelaman. Yagona anaqasi yo'li Saidnazarxonova Nargiz o'sha xitoylik hamkori bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqib, ishini davom ettirishi va shu yo'l bilan jabrlanuvchilarni yetkazilgan zararni qoplashi. Yo pulni qaytargan holda, yo boshqasiga yetkazgan.